80 minglikka 500 gram kley qo'shib beriladi. 60 mingga Qozog'istonda nasib bo'lsa, xudo xohlasa yangi filial ochyapmiz Qozog'istonda. Mana shogird kelgan. aytgan o'sha объем 340 kvadrat. Qozog'istondan qayerdan Turkistonni? Chimkent shahridan, ha? Qalinliklari ham normal. 4 mm qalinlikda bo'ladi. Bu yerda faqat gibka kamin, bu yerda bu sexda mana. Hozir bu yoqda termopanel bor, uni ham ko'rsataman. Gibka kamin, termopanel polni o'rganib ketishlaysiz. Termopanelni ham chiqaryapmiz. Termopanel kimga kerak bo'lsa, bemalol termopanelni ham olib chiqishimiz mumkin. Termopanelni qishcha fasonda emas, faqat parametr fasonda. Hozir bu zakazga ketyapti. Mana shunaqa parametr fasonda termopanel. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Hammaga ro'za Ramazon oyi muborak bo'lsin. Mana xudo xolasa, ishlarimiz, sezonlarimiz boshlandi. Bu hozir Tayloqda, Samarqand viloyati Tayloq tumanidagi tugagan ishimiz. Bu ofshi 340 kvadrat. Endi ozroq ish qolgan, hozir laklari, atkuzlar, cheta ugollari qolgan. Xudo xolasa mana endi shu yerda bir video qilib bir chiqaraylik degan niyatda bu yerga kelgan edik. Yana endi hozirgacha uyini fasadini nima qilishni bilmay yurgan, agar bilmay yurganlar bo'ladigan bo'lsa, sizlarga mana shu narsani tavsiya qilaman. Mana gepka kaminda Iron qishli varianti bu. Gepka klinker Iron qish rangida, shoflari qora. Mana shu narsani tavsiya qilaman. Gepka kaminda o'zi ham eng yaxshi, eng sifatli narsa chiqayotgan hozir gepka kamin. Bu 60 minglik, 80 mingligi bor. Ichida o'zini kley qo'shib minglikka 500 gram kley qo'shib beriladi, 60 minglikka 400 gram kley qo'shib beradi. Bu yerda hozir polnusda uyda orqalari, oldi, zabor hamma joyi bo'lgan. Bu yerda faqat 80 minglik bo'lgan. 80 ming varianti bugun reklama qilamiz, xudo xolasa. Bir ko'rib o'zlaringiz baho berasizlar, fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Xudoga shukr, 2 yildan beri shu ish bilan shug'ullanib chiqarib kelyapsiz videolarni, ko'rib kelyapsizlar. Shuncha yilda xizmatini qilib, xudoga shukr, hozirgacha qo'ldan kelgancha chiroyli qilib harakat qilib chiqarib beryapti. Mana bu orqa tomoni endi hozir asosdan xudoga chiqarilarni ham kerak ko'rsatib, zaborlarigacha hamma joy bir xil rangda, mana shu Iron rangda bo'lgan. Kelinzaqa ichkarilarini ko'raylik. Ichkarilarni ham ko'raylik. Mana bu yerda aytgan o'sha объем 340 kvadrat. Bu yerda narvoga o'rnlar. Ustalar ozroq bugun xalos tugatadi, ozroq joylashib qolgan. Atkuzlar yopishlar, ko'chaga ugolovlar, lakinlar bo'ldi xalos. Yo'qki. Mana tepalik ham qish emas. Tepa tunikafonni o'zi, tunikafon o'zidan shunday qilingan, yo'q turish xazanda o'zida, turish mana qo'la qolsin, turish qoldirildi tepani. Yana просто u yer qizil ish bo'libdi, neta chiqibdi degan fikrlar bo'lmasin demoqchiman. Bu yerda mana zaborlar bor. Mana shunday qilsa, mana zaborlar. Uyda oltita hamma joy bir xillikda Iron ishlarida bo'lgan. Burchaklarga, yo'llarga uloq qo'yilgan hammasi. Tashqi burchaklarga uloq qo'yilgan. Bo'lmasa. Mana ko'rinayotgan bo'lsa agar quyoshdan yaltillab turishiga brilliantda yaltillaydi. Brilliant quyosh tushganda. Mana shoflari hammasi brilliantda. Xuddi hagi mramor kafel terilganda qanday yaltillasa, ana shunday yaltillab turadi. Mana shunday bu yerda agar bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Samarqand bo'yicha dastavka besplatno. Samarqand bo'yicha dastavka qilib beramiz. Ustalar ham o'zimizda bor. Usta puli bu yerda 80 mingdan ichida emas, usta puli. Usta puli отдельно. Har xil. Misol uchun 40 mingdan boshlab bu yog'i dasta ko'tarib ketaveradi. Devoriga qarab, qalinlikka, fasonga qarab usta puli ketaveradi bu yerda. Yana bir tarzda aytib qo'ying, misol bu yerda hozir men kley 500 gram 1 kvadratga qo'shib beriladi. Bu yerda devori qimshoq qilingan edi. Qimshoq zatirka qilingan edi. Bir xil devorlarda zatirkasi ohagi ko'p bo'ladimi, yo'qsa qandaydir sovumasdan zatirka qilingan bo'lsa, haddan ziyod kleyni ko'p portib qo'yadi u narsa. Shuni evaziga kley yetmay qolishi mumkin. Agar kley yetmay qolgan taqdirda u narsani o'zi dabab uchun sotib olinadi kley. 25 ming so'mdan. Shuni bir aytib o'tay, shtobi Pastian aytganman, yana ham aytib o'tay, shtobi kelishmovchilik bo'lmay qolmasin, keyinchi qachon bo'lsa keyinchalik bo'lganda. Mana shu narsa 500 gram kleysi 80 ming so'mdan mana shu dastavka hamma narsasi ichida mana shu. Faqat usta puldan tashqari. Bunlar mana ko'zlarga yopishtiriladi. Bo'lmasa o'zimizga zamonda hamma shunday qilindi. Bunday idealda mana juda ajoyib, xuddi Iron ish terilgandek ko'rinib turadi. Xuddi Iron ish terilgandek. Buni hozirgi navda o'tgan videomizda ham qo'ygan edim.
kichikroq razmerini ham chiqarganmiz. 5 ga 18 razmerda. Bu hozir 6 ga 24 razmer, 5 ga 18 razmerda ham bor. G'ishtir, любой rangida, mana shu bu yerda Eron g'isht bo'lgan, misol uchun, kimdir bir европейский mokriy может xohlashi mumkin, может qizil xohlashi, bordoviy svet xohlashi mumkin, любой rangda chiqarib beraveramiz. Narx o'zgarmaydi, narx bir xil bo'ladi. G'ishtcha mayda bo'lsa ham, katta bo'lsa ham narx o'zgarmaydi. 80 ming, 80 ming deydi. Shundan bemalol xohlagan rangda o'zim telefon qilsa, men katalogni ko'rsataman. Endi bunda bor, imkon boricha ko'rsataman. Agar yo'q, o'zlari qandaydir rang tashlasa, yoki o'zlaridan qo'ygan bo'lsa, kim xohish, qanday xohish bilayotgan, qanaqa rang bo'lsa, muammo yo'q. Любой rangda chiqarib chiqarib, undan keyin chiqarib chiqaramiz. Men o'zlarim tomonlardan olgan sabablar esa mana xuddi g'isht terilganda. Xuddi g'isht terilgan. Bu umuman devordagi treshinani chiqarmaydi. Juda mustahkam, juda mahkam narsa. Umuman devordagi treshinani yuzaga chiqarmaydi. Bu hozir buni offshore hisob etgan bo'lsak, pash tramentning narxiga tushyapti bu ham. Endi plus minus mana bo'lmasa pashni pulga tushadi, sal ziyodroq bo'lishi mumkin. Lekin uni afzalligi umuman zaxlash, sho'rlash degan narsa, yoki devor treshina bo'ldi degan narsa bo'lmaydi. Xohlagan vaqtda yuvib, xohlagan vaqtda yuvish, karsil bilan yuvasiz, shlanka bilan yuvasiz, hech qanaqa muammo yo'q. Yana misol ko'p joyda uzatilyapti. Mana shunday sokol usti, sokol ustida tramentlarda sho'rlab, tagida zax chiqib tagini tushib qolishi vaziyatlar bo'lishi mumkin. Endi mo'sh bunday ham bo'lishi mumkin. Ichkarida zax bo'ladigan bo'lsa, bir 5 yillardan keyin mana bu zaxlab ko'tarilishi mumkin, lekin bu yuzaga chiqmaydi buni zax. Yuzaga chiqmaydi. Faqat tagida mana ko'tarilishi mumkin. O'shanda shunday buni kesib olib turib, mana shunday kesib, misol uchun g'ishtlarni kesib, shu yerda shunday olib turib, buni tagini misol quritib, обработка qilib, polностью kafilni qilib turib, yana shu turishda bundan zapas tashlanadi uy egasiga, bitta ikkita zapas bo'ladi обязательно. Olib qo'ysa akkuratni joyga. Mo'sh 5 yildan keyin kerak bo'lishi mumkin. Shuna yana mana shu yerga xuddi shunday kesiladi, apparatni yopishtiriladi, bu yerga bo'ldi. Bu narsa shunday yana yangicha shunday holatda qoladi. Tramentni misol uchun men tramentni yomon demoqchi emasman. Tramentni mana bu devorga bunday urilgandan keyin zax chiqqandan keyin zaxga tramentni kuchi slablik qiladi. Shuni aytmoqchiman-da. Shuning uchun u misol bunday bo'yagandan keyin bu yer adilni bo'lib qoladi. Shunday yomon ko'rinib qoladi. Hozir men atkozlarga kesib tayyorlab qo'ydim. Misol mana bu narsa bo'ygan bo'lsa, buni ham qalinliklari ham normalniy mana. 4 mm qalinlikda bo'ladi. Mana shunday. Bu quyiladi, mana polностью tosh bu. Mana shu polностью tosh. Mana bu orqasi stikloxaus bu. Orqasi stikloxaus. Shishani maydalangandan mana shunday abo yaratilgan. Mana bu bukilishi ham bor. Bemalol bukib, mana sinib yo boshqa narsa bo'lmaydi. Qiyshayadi, boshqa bo'ladi, cho'ziladi keyin. Polni cho'zilib, shunday qilishlar chiqmaydi. Ekiladi, bukiladi, lekin sinmaydi. Shunday qarab borku, haqiqat deydi-ku. Bu haqiqat degan mana shu narsa, haqiqat degan. Mana shuncha yildan beri, shu ilk pashda 2 yildan beri shu narsani qilib kelyapti. Sal hech qayerda bir jala bo'lib, birov yomon chiqdi, menga yoqmadi degan guruh bo'lgan yo'q hali. Xudo xolasa endi boshqacha fasonlarda ham chiqaryapmiz, termopanelni ham chiqaryapmiz. Termopanel kimga kerak bo'lsa, bemalol termopanelga ham olib chiqishingiz mumkin. Termopanel g'ishtcha fasonda emas, faqat tramvit fasonda chiqaryapmiz. Termopanelda kimga, misol uchun tramvit qilayotganlarga ham, misol uchun burchaklarga, kolonnalar, tiyaga, atkozaga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol olib chiqish mumkin. Pinoplastdan tiyagalar chiqarib qo'yishda xizmat u narsani ham yo'lga qo'yganmiz. Bunaqa servisda ham bemalol olib chiqishingiz mumkin. Hammalaringizga katta rahmat. Keyin hozir endi Qozog'istondan bir shogird kelgan edi. O'shaning videosini ham bir qisqacha bir qo'yib o'tamiz. Uni videosini olgan edim. Agar Qozog'istondan ham bizni kuzatayotganlar bo'lsa, bemalol olib chiqishingiz mumkin. Qozog'istondan ham nasib Xudo xolasa filial ochyapmiz. O'sha yerda ham Qozog'iston bo'yicha endi Astonalar buni Chimkentdan ochyapmiz. O'sha aytganda Chimkentdan ochyapmiz. Shu atroflarga qo'ng'isdan yetkazib berish, chiqarib berish xizmatlarini yo'lga qo'yamiz Xudo xolasa. Bemalol olib chiqishingiz mumkin Qozog'iston territoriyasida ham. Tojikiston, Qozog'iston, Shton, hamma joyda filial bo'lyapti. Xudosa, bemalol olib chiqib turasiz. Hammalaringizga katta rahmat. Ro'za oylari yana muborak bo'lsin. Yana bir bor hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli gruppadagilar. Mana seximizda ish jarayoni ketyapti. Kech bo'lsa ham, zakazlar ko'p edi, shuning uchun sal kechroqgacha ham ishlayapmiz. Hozir Qozog'istonda nasib bo'lsa, Xudo xolasa yangi filial ochyapmiz. Qozog'istonda mana shogird kelgan.
Qozog'iston, Turkistondan. Bemalol Qozog'istondagilar aloqaga chiqishingiz mumkin. Qozog'istonga ham любой точкasiga chiqarib yetkazib beramiz. Bunaqa fasonda hozir zakazga chiqarilyapti. Bular g'ishtcha fasonda kesiladi keyin bu. Shunda miramircha paydo bo'ladi bunda. Kesilgandan keyin. Aka Turkistondan, qayerdan Turkistonni? Chimkent shahridan. Chimkent shahridan, ha? Ha, Chimkent shahridan ekan. Telefon nomeringizni aytib bering, Qozog'istonning telefon nomeringizni. Telefon nomerim, berilgan nomer 71 8771 388 8066. Aha, Faxriddin akasizmi? Faxriddin bo'ladi. Men bugun 4-kun, o'sha oxirgi kun, bugun kechroqgacha bo'lsa ham ishlaylik. Zakazlar tugataylik deb harakat qilib pechat olyapmiz. Bu yerda faqat gibka kamin, bu yerda bu sexda mana. Hozir u yoqda termopanel bor, uni ham ko'rsataman. Gibka kamin, termopanel polni o'rganib ketishlaringiz mumkin. Bemalol shogirdlikka tushishlaringiz mumkin. Buni telefon qilib aloqaga chiqsalaringiz, xudo xolasa, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib o'rgatib, zakazlardan ham xudo xolasa yordam qilamiz. Faxriddin akaning kelganiga 4-kun. O'zi men 4 kunda cho'tga o'rganib, hamma narsani o'zi mana shu qolipni ham o'zi yasadi. O'zi yasay, o'zi men pechat olishlardan yoqdan pechat olingan. Darhol pechat olyapti. Mahsulot hammasi bizda sifatli chiqadi. Juda sifatli, juda tiniq. Ranglar ham hammasi tiniq, hammasi ajralib turadigan, chiroyli qilib chiqaramiz. Shuvoshib yo bo'lmasa xira bo'lib, unaqa rang emas. Hammasi cho'tga chiqadi. Hozir ham pechat oladi. Ko'ramiz ham. Mana shu g'ishtcha fasonda kesiladi keyin. Hozir termopanel sexda ham ko'rsatib o'tamiz. Aka, taassurotlar qanday bo'ldi mana 4 kun ichida? Taassurotlar yaxshi, o'rgatishlari yaxshi, har doimgidek. Endi harakat qilsa o'rgansa bo'ladi. Kamchiliklar bo'lmadimi aka bizlardan? O'zingiz xohlagan narsani oldingizmi shu yerda o'rganib? Bo'ldi aka, mana endi termopanelni ham ko'rsatamiz. Kech bo'lganda ishlayapmiz lekin. Ha. Bu yerda termopanel chiqaramiz polnusda. Mana bunaqa tiyagalar, karnizli tiyagalar. Kesiladigan apparatlar. Mana. Hozir bu zakazga ketyapti. Mana shunaqa Tramontin fasonda termopanel. 4 santimetrlik. 4 santimetrlik, plotность juda qattiq bunda ham. Normal. Mana bular atkuzlar tiyagalari bular. Atkuzlar tiyaga. Ha. Mana shunday bir-biriga tiyishib ketaveradi. Ustidan tosh sepiladi, tramontinlari sepilib, o'sha ikkisi sloy tosh sepilgandan keyin u yanada qattiqlashadi. Mana bunaqa narsalar umuman yo'qoladi. Tiniq, silliq bo'lib chiqadi. Polni mana shu narsalarni ham o'rgatamiz. Termopanelni ham, gibka kaminni ham bemalol aloqaga chiqaveringizlar. Hammangizga katta rahmat.